Assalomu alaykum. Biz go'zal yerdamiz, mashalloh. Bu Jabal Hironi kichik holati. Jabal al-Hira kichik holati. Bu Jabal Savr, Payg'ambar alayhisolatu vassalam Hazrati Abu Bakr bilan yashiringan 3 kecha qolgan g'ordan kichik holati, ya'ni maket. Bu hijrat yo'li, ya'ni Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamni Makkadan Savr g'origa kiradi. Birinchi Abu Bakrning uyiga boradi, Savr g'origa boradi va As-Sahrga, Asfal Asfanga va mana shundoq hijrat yo'lida keladilar. Mana shu kelishlarida Madina Munavvaraga kirishda rukubada bo'ladi, Al-Arshga kiradilar. Bu yerdan kelyaptilar, Al-Aqiqqa kiradilar. Al-Aqiq Madinaga kirayotgan vaylarda Al-Usbaga kiradi, Masjidul Asbah deyiladi. Va Masjidul Qubo va oxirida Madina Munavvaraga keladilar. Mana strelka bilan ko'radi. Ko'rasizlarki, birinchi Nabiy alayhisolatu vassalom hojilarimizga borganda Madinada birinchi kirgan joylari Masjidul Usbah deymiz. Ana shu Usba masjidi mana shu joyda. Keyin Quboga boradi. Qubodan Madinaga tushadilar. Bu hijrat yo'li, birodarlar. Qadimgi Madinani uylarini shakllari mana shunday bo'lgan. Xuddi sahobalarning mahallasiga o'xshaydi, subhanalloh. Oldingi Rasululloh davridagi sahobalarning uylari mana shu shaklida bo'lgan, bu eshiklari bo'lgan. Qani endi taqallasangiz ichlaridan Hazrati Bilol chiqib kelsalar, a, subhanalloh. Subhanalloh. Hammasi mana shunday toshli uylar bo'lgan. Bu tarafda ham mana shunday uylar. Mana shu xonadon kimnikini bo'lib qolishini xohlardingiz? Jon jon deb xohlardim Abu Bakrni xonadoni. Subhanalloh. Eshikni ochib Abu Bakr radhiyallohu anhu ochib kelsalar, siz bilan biroz suhbat qursalar, qanaqa go'zal. Alloh zotlari bilan jannatdagi uyimizni mana shunday barobar qilsin, qo'shni qilsin inshaalloh. Qadimgi Makka Mukarrama, Ka'ba Muazzama, bunisi Abu Bakr Siddiqda xonadonlari bo'lgan, ha? Ka'ba Muazzama, Norul Nadva, bu hozir haramni mana shu nimani King Abdulloh eshigini o'rinlariga to'g'ri keladi. Dorul Nadva Quraysh rahbarlari o'tirib gaplashadigan joy. Dorul Arqam, ya'ni Safo Marva tepaligini orasida joylashgan Dorul Arqamda Payg'ambar alayhisolatu vassalam yashirinib ko'p mana shu joyda o'tirganda ko'p Qur'on oyatlari, vallohu alam, mana shu joyda tushgan. Jabalul Safo bu joy, Jabalul Marva mana Safo Marva oralig'ida Dorul Arqamda eshiklari bo'lgan. Ya'ni Safo Marvani eshigini o'rniga tushib ketgan bu uylar. Jabal Umar ana shu joyda bo'lgan, mana ko'ryapsizlar. Qani radhiyallohu anhu Nabiy alayhisolatu vassalamda xonadonlari hozir sizlarga topib beraman. Dorul Mu'minina, mana Dorul Mu'minina Hadija radhiyallohu anhu. Azizlar, biz sizlar bilan endi qadimgi Masjidul Nabaviyni ichiga kirib keldik. Mana alhamdulillah. Hattoki yerlarida ham Rasululloh davrida qanday bo'lsa, ana shunday shag'alga o'xshagan narsalar bor. Ko'ryapsizlar. Qadimgi Payg'ambar alayhisolatu vassalam davridagi masjid avval qibla bu tarafda bo'lgan. Avval qibla Masjidil Aqsoga qarab namoz o'qilgan. Undan so'ngra qibla bu tarafga, Masjidil Haromga o'zgartirilgan. Ya'ni ko'ryapsizlar, Nabiy alayhisolatu vassalamni xutbai muazzamalari. Rasulimiz alayhisolatu vassalam xutbaga mana shu joyda chiqqanlar. Rasululloh xutbaga chiqib mana shu joyda o'tirardilar. Allohning fazli bilan mana shunaqa xutbani ustiga o'tirardilar. O'tirganlarida nima uchun bu yeyilib ketgan desalar, barmoqlari bilan mana shu xutbalarini o'ynar ekanlar. O'ng barmoqlari bilan o'ynar ekanlar. Shuning uchun bu xutbani bu yerlari yeyilib ketgan ekan. Shunga ishora qilingan. Rasulimiz alayhisolatu vassalam xutbalari bu tarafa aylanmaydilar. U ham aylanar ekan. Lekin bu taraflarni o'ynab o'tirganlar deb ustoz hozir mana shu joyda vakillar aytdi. Tomlari mana shunday. Bismillahirrahmanirrahim. 20 meter hingga atapnya. Hujrai saodat. Pondasi rumahnya terbuat dari batu. Dindingnya dari tanah liat. Nabiy alayhissalotu vassalamda hujralariga kirish eshiklari masjiddan bu yoqdan kirardilar va mana shu joydan chiqardilar nimaga, Masjidi Nabaviyga bu yoqdan chiqardilar. Hujrai saodat bu yoqda. Maka itu merupakan tempat Rasululloh hujralariga kiramiz. Sebuah kamar kecil tampak sekali pemandangan kezuhudannya. Efendimiz Hingga evleri. dan berkerikil. Itu adalah bantal dari Rasululloh serat yotoqlari. tanaman. Di sana ada selimut. Ini adalah rak yang di atasnya Ko'ryapsizlar, ada bu joyda sedikit gandum. Ini adalah xurmolari, wadah air asallari tergantung turadigan yang joy, ada di dalamnya suvlari turadigan air joylari. secukupnya. Jika kita keluar dari Va rumah tashqariga Nabi yang chiqqanimizda mulia, menaiki Masjidun tangga Nabawi. yang terbuat dari batang kurma itu, maka di atas rumah kita bisa melihat ada sebuah kamar. Hai orang-orang yang beriman, di kamar yang mulia inilah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Hujratul Syarifah. hidup bersama Nabi Aisyah sallallahu radhiyallahu hujralari anha, ya. Manusia yang paling dicintai olehnya, menjalin kehidupan yang indah. dipenuhi dengan kasih sayang, Rasulullohning uylari aynan mana shu ko'rinishda bo'lgan qadimgi uylari. Payg'ambarimiz alayhissalomni masjiddan chiqqaningizdan keyin mana shunday kulba ko'rinishda bo'lganlar. Orqalaridagi kulbalar bo'lsa, boshqa sahobiy onalarimiz uylari bo'lgan. Dengan syariatnya. Mana uylarning ichlari qanday oddiy. Mana shu videoni ko'rayotgan va noliyotgan har qanday odamni uyi bundan uni oldida qasr. Lekin Nabiy alayhisalotu vassalom mana shu holatlarida ham nolimaganlar. Mana shu yotoqlarini o'rinlari xurmoni po'stloqlaridan bo'lgan. Sedangkan Aisyah tetap tinggal di rumah yang sama. Rasululloh o'tganlar uyda tomlar ochiladi. Rasulullohning qabrlari bundoq qo'yiladi va keyinchalik Abu Bakr qo'yiladi va ulardan keyin Oysha roziyallohu anhu Abu Bakr bilan Rasulullohning qabrlari qo'yilgandan keyin mana shunday to'sadilar, o'zlari shu joyda yashab yuradilar Oysha roziyallohu anhu. Keyinchalik Hazrat Umar vafot qilganlaridan keyin Umar roziyallohu anhuni qabrlari ham mana shu joyga qo'yiladi va Oysha onamiz endi nomahram bo'ldi deb mana shu joyga devor qildirtiradi. Devor qildirib, uch qabri sharif mana shu joyda qoladi. Oysha onamiz umrlarini oxirigacha shu kulbada yashaydilar. Aisyah menjadikan sisa ruangan ini untuk sholat dan ibadah. Aisyah tetap menjaga bagian kecil ini yang dulunya ruangan Keyinchalik bu Oysha roziyallohu anhu vafotlaridan keyin o'zgartiriladi. Kaum Aisyah dimakamkan di Oysha onamiz vafot etganlaridan keyin dan ditutuplah rumahnya. Ayrim ma'lumotlarda Baqiyga qo'yilgan deydi. Eshik yopiladi. Hech kim kirmaydigan holatga olib kelinadi. Eshik yopiladi, hujrai saodatni devorlari buziladi. Umar ibn Abdulazizni xalifalik davriga keladi. Mana shu kulbai saodatni o'rniga devor qo'yiladida va atrofi yana bir karra devor bilan o'rab chiqiladi. Ka'ba to'rtburchak bo'lganligi uchun to'rtburchak bo'lib qolmasin deb buni beshburchak burchagida o'raladi. Setelah itu beli rumah-rumah ibu kaum mukminin lain dari keluarga mereka. Buzildi va beshburchak shaklida Bagian dari Masjid Nabawi. Lalu Rasulullohning uylari o'raladi. Berbentuk segi lima yang terbuat O'ralgandan dari keyin u yerga kirish eshigi qolmaydi untuk memisahkan kuburan va eshik dengan to'laligicha masjid yopiladi. supaya Rasulullohning qabrlariga kirish Umar ibn Abdulaziz davridan yopiq. Engkau tidak melihat kota Madinah lebih Masjid ichiga qo'shiladi. Ko'rganinglardek, keyinchalik masjid kengaytiriladi. Hujratul Saodat Masjidi Nabaviyni ichida qoladi va Masjidi Nabaviy kengaytirilgandan keyin aynan Rasulullohni bor joylari namoz salom berib chiqiladigan joyga aylantiriladi. Masjidni kengaytirilishi istishlari. Dokumentasikannya selama bertahun-tahun. Tunggu di depan pengunjung. Hozirgi kunda Masjidi Nabaviy bu joy aynan Hujrai Saodat bo'ladi. Bu joy Rasululloh qabrlariga salom berish, bu joy Abu Bakrniki va bu joy Umar radhiyallohu anhuga salom berish joylari. Bu Hujrai Saodatni devoriga yopilgan kisvai saodatni yopinchig'i. Orqasida devor bor, uni orqasida hujra bor va uni orqasida qabri nabiy bor. Masa kita, masa kerajaan Saudi Arabia. Rasulullohni xonadonlaridan chiqqanlaridan keyin Masjidul Mahromga kirib namoz o'qir joylari. Tasavvur qiling, xuddi mana shu joyga Rasululloh alayhissalotu vassalom kelyaptilar. Xutbai muboraklariga chiqyaptilar. Mana shu joyga o'tirib yuzlandilar. Hamma sahobalar shu joyda, ularning ichida ham siz ham borsiz. Bu faqat bu dunyoda emas, jannatda. Mana shu joyda turib Nabiy alayhissalotu vassalomning xutbai muboraklarini eshityapsiz va u zoti muboraklarini yuzlariga tomosha qilib termulib o'tiribsiz. Bu dunyodagi ulug' baxt. Dunyodagi ulug' baxt bu.